Hocam, normalde haydam insan mı maşinali? Burnumu sındırışın kesap kaldı yu. Çıkkanı ciddi mi? Okey demeyin takı olaydı. Yolda karkıl kalat böyledi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 12-apreldagi 172 son qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarining 9-bandiga ko'ra, konstruksiyasida xavfsizlik kamari nazarda tutilgan transport vositasini boshqarayotgan haydovchi va uning old o'rindig'idagi yo'lovchilar harakatni boshlashdan oldin xavfsizlik kamarini taqib olishlari shart. Quyidagi shaxslarga xavfsizlik kamarini taqmaslikka ruxsat beriladi. Avtomobilning orqa o'rindig'idagi 12 yoshgacha bo'lgan bolalar. O'quv mashq transport vositasini o'quvchi boshqarayotgan vaqtda avtomat transport vositasini yoki shahar elektr transportini boshqarishni o'rgatuvchi amaliy mashg'ulotlar instruktori, homilador ayollar, salomatligi xavfsizlik kamari taqish imkonini bermaydigan bemor yo'lovchilar. Bunda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilangan kasalliklar ro'yxatiga muvofiq va ushbu kasallik bilan kasallanganligi bo'yicha tibbiy ma'lumotnoma mavjud bo'lishi talab etiladi. Xizmat vazifasini bajarayotgan xodimga biriktirilgan ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchalar bilan jihozlangan hamda maxsus rangli bo'yoq sxemalari va yozuvlar bilan belgilangan transport vositasi haydovchisi va yo'lovchilari, mototsikl va mopedda harakatlanayotgan haydovchi va yo'lovchilar maxsus motoshlem kiyishlari va uni qadab olishlari shart. Ushbu qoidalar 2022 yil 1-may kunidan boshlab kuchga kiradi. Barcha harakat qatnashchilaridan belgilangan talablarga rioya qilishlarini so'raymiz.